Qadrli muxlislar, biz galdagi mehmonlarni ham qarshi oldik. Tanishing, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutining o'qituvchilari Mohichehra Shomurodova hamda Ilyosjon Arablar. Xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ling. Tong muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rgoh bo'lib turibsiz. Kayfiyatlaring juda yaxshi va mana shunda yaxshi kayfiyat sizni bizni aslo tark etmasin deymiz. Albatta, ijrodan o'tishdan oldin bizni beradigan savollarimiz bor edi. Bugun yurtimizda muhim siyosiy jarayon, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni. Faollik, aslo vatanparvarlik saylov jarayonida yanada namoyon bo'ladi. Ana shu mavzuda qisqagina fikrlaringizni bilmoqchi edim. Marhamat. Qisqagina choydan ham rahmat. Jib tatib ko'ring. Endi har bir fuqaro kabi, O'zbekistondagi har bir fuqaro kabi o'zimizni fuqarolik pozitsiyamizdan foydalanib, kelajagimizni ishongan munosib nomzodga albatta oilaviy chiqib ovoz beramiz. Bugun dasturni yakunlab olgandan so'ng, Xudo xohlasa, shu saylov jarayonlarida ishtirok etamiz albatta. Yashang. Men ham shu O'zbekiston fuqarosi kabi saylovga befarq emasman va befarq bo'lmaslikka chorlayman hamma yurtdoshlarimizni, chunki O'zbekistonning kelajagi mana shu saylovlarimizga, mana shu faollikka bog'liq bo'ladi. Men ham Xudo xolasa munosib nomzodga oilam bilan borib bugun ovoz beraman. Yashanglar. Ana endi choydan tatib ko'ring. Xo'p bo'ladi. Ovozga ta'sir qilmasa bo'lmaydi. Ovozni ochadi, sozlaydi. Ya siz bu choyni avval iching, keyin ta'rif berasiz. O'ziga xos choy. Oh, oh. Anorli choy shekilli, mevali, xushbo'y, kayfiyatni ko'taradigan choy. Mana shunday kayfiyatda balki jonli ijro ishlarimiz yaxshi bo'lardi. Mayli, bugun biz Mohichehra xon bilan hozir kelishib oldik. Nima aytishimizni o'sha duet ashulalarimiz orasida Amiriy g'azal bilan aytiladigan chorzarb ashulasi bor. Mana shu chorzarb ashulasini hozir ikkalamiz aytib beramiz. Va bu albatta bizni va muxlislarning kayfiyatini ko'taradi, tinglaymiz. Shut up, Arwani.
ishobu gado yaqil karamni ishobu gado yaqil karamni yo mana kundan kunga ijodingizda duetlar soni ortib boryapti-da. Mana shu birgalikda duet aytish taklifi yoki fikri kimdan chiqqan? Avvalambor mana shu davlat tadbirlarida hozir ko'plab duetlarni ijro etdik va undan tashqari ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Malika Pamziyayeva tashabbuslari bilan maqomlarni bir necha o'sha turkumlaridan ko'rsatuvlar uchun duet tayyorladik. Undan tashqari konsertlarda yana niyatlarimiz bor. Hali juda ham ko'p duetlar, o'sha aynan o'sha maqom, shashmaqom turkumlaridan ijro qilish niyatlarimiz bor. Uni hozir o'sha ustida ish olib boryapmiz ustozimiz bilan birgalikda. Shunaqa. Adashmasam, menimcha katta sahnaga o'sha Bahodir Yo'ldoshev rejissyorimizning tashabbuslari bilan birinchi duetimiz o'sha yerda bo'ldi, katta sahnadagi. Katta sahnada, ha, o'sha O'zbekistonda bo'ldi. Bozirg'oniy ashulasini ijro etganmiz u yerda. Juda ham yaxshi qabul qilishdi adashmasam muxlislarimiz bizni shu DH sifatida yaxshi qabul qilishdi xalqimiz. Shundan keyin ko'plab duetlarimizni dunyo yuzini ko'ryapti. Umid qilamiz bu oxirgisi bo'lmaydi. Bundan ham chiroyli ovozimizga mos tushadigan o'sha milliy ashulalarimizdan birgalikda ijro qilamiz inshaalloh. Muxlis sifatida bir taklif bersa bo'ladimi? Albatta. Aynan mana shu ijodlaringizda bir mahsuldan yaxshi birgalikda bir duet konsert dasturi namoyish qilsalaring bo'ladi. Bajonidil borib tomosha qilar edik. Albatta rejalarimizda bor. O'sha Yakkaxon konsertlarimizda men Moh Chehrani konsertlarida mehmon sifatida duetlar ijro etib nima qilamiz va mana konsertimda Moh Chehrani taklif etib albatta o'sha duetlardan alohida o'zlarining ijrolaridan eshitish niyatlarimiz bor. Xudo xolasa bu yaqin kunlarda bo'lishi kerak, xudo xolasa. Lekin maqom yo'nalishda duet kuylash oson emas. Albatta, chunki ashulalarimiz keng diapazonli va ham qiz bolaga ham o'sha erkak ovozga tushadigan mos ashulani topish va mos pardani topish juda ham qiyin. Chunki registrlarimiz har xil nimada joylashgan. Mana shu hozir chorzarbni ham hozir o'sha bir tadbirda tayyorlaganimizda rus har xil pardalarda aytib ko'rdik, boshqa bo'ldi, lekin munosibini topish baribir qiyin bo'ladi. Juda qiyin bo'ladi, lekin agar o'sha topilganda, menimcha o'sha qanaqandir marra va natija bo'ladi. Yana muxlis sifatida fikr bildirishdi bir mavrdi keldida, lekin nechta duet qo'shiq aytgan bo'lsalaring, hammasini xalqimiz yaxshi qabul qilyapti. Bu ham o'sha ovoz hamohangligini bor ekanligidan dalolat beradi. Mana hozirgi ijro etgan o'sha jonli ijrodagi qo'shiqlar ba'zan o'sha san'atkorlardan jonli ijro so'raganda ertalab ovoz birozgina yurmaydi degan bir fikrni ham aytishadi. Endi hammani ijrosi har xil, lekin mana hozir ertalab bo'lsa-da shunaqangi bir chiroyli jonli ijro aytiladiki, nafaqat biz studiyada o'tirgan ijodkorlar, texnik xodimlar, balki ekran qarshisida bizni tomosha qilayotgan millionlab muxlislar ham bir kayfiyati ko'tarildi. Demak, hamkorlik davom ettirish kerak. Albatta, hamma nafaslik, hozir aytganingizdek, hamma nafaslik juda ham katta mehnat talab qiladi. Chunki ovoz bir-biriga moslashib, o'sha kelib o'sha haligi pardalarni harakati bir xil ravishda ijro etilishi kerak. Chunki masalan Moh Chehra o'zlarini yo'nalishlarda ijro etadi. Qayerga ashula bo'ladigan bo'lsa, men o'zimni imkoniyatimdan kelib chiqib ijro qilaman va uni bitta nuqtaga olib kelish bu o'sha moslash qiyin. Mehnatdan iborat, mehnat, juda katta mehnat talab qiladi. Tortishamiz ba'zan, siz menga ergashib ayting, bu kishi siz menga ergashing, lekin bir to'xtamga kelib olamiz. Kelishib, bitta to'xtamga kelib ko'rgan xalqimiz shu chiroyli asar eshitishi uchun baribir harakat qilamiz. Tortishuvlarimiz emas, ijodiy bo'ladi. Nima bo'lganda ham bugungi kunda o'sha mamlakatimizda katta-katta bayram tadbirlari, shu bilan birgalikda bir qator xalqaro tanlovlarda ishtirok etyapsizlar. Nafaqat ishtirok etyapsizlar, balki o'sha eng baland mukofotlar, aytaylik, Grand Prix'larni qo'lga kiritayapsizlar va aynan maqom san'atimizni rivojiga qo'shayotgan hissalaring uchun biz albatta rahmat aytib qo'yishimiz kerak. Sog' bo'linglar. Va bir narsa qiziqda, mana ijodiy hamkorligingiz qanday boshlangan? Kimdir tavsiya qilgan Moh Chehra bilan birgalikda mana faoliyatingizni davom ettiring, duetlarda birga ovozingiz tushadi deb mana ustozlaringizdan tashqari. Bu muxlislar tomonidan ham ko'p e'tirof etildi.
Şu bu asosan şu ustazlarımız taşabuslar bilan çıkan bu. Çünkü masalan maniyam imkoniyatimni yaxshi biladilar ustozim, moqchi erani ham biladilar o'sha. Aynan bizga o'sha tushadigan asarlarni tanlab beradilar va u shu muxlislar tomonidan ham e'tirof qilinyapti. Chunki muxlislar ham juda ko'p murojaat qilishadi, shu duetlaringiz bormi yana, yana nima aytmoqchisiz yoki bo'lmasa kelajakda qanaqa rejalar degan fikrlarni bildirishadi. Lekin birga o'rganib qolishgan sahnada biz birga ko'rishga, birimiz chiqib, birimiz chiqmay qolsak so'rashadi ham. Kasal bo'lib qoldimmi, nega ko'rinmay qoldi deb. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Bu xalqimizga tashakkur izhor etamiz baribir shunchalik e'tibor qilib milliy san'atimizni sevib tinglayotganliklari uchun, bizni olqishlayotganlar uchun, e'tirof etayotganlar uchun, bu san'atkor uchun juda ham katta baxt. Yaxshi, mana hozir biz jonli efirdamizda ko'rsatuvimizni juda ko'plab muxlislar tomosha qilyapti. Rejissorimizni bizga berayotgan ma'lumotiga qaraganda muxlislar yana bir duet so'rayotgan ekan sizlarda. Yaxshi bo'lardi agar ijro bo'lsa. Faqat bir necha daqiqalardan keyin tinglaymiz. Qadrli muxlislar, eslatib o'tamiz, siz Assalom O'zbekiston dasturini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz. Men 24-oktyabr kuni saylovda ishtirok etib, o'zim tanlagan munosib nomzod uchun ovoz beraman. Siz ham kelajakka befarq bo'lmang. Saylovda ishtirok eting. Мы вместе построим новый Узбекистан и проголосуем за новый Узбекистан. Yangi O'zbekistonning yangi g'alabalar uchun ovoz bering. Ana endi va'da qilganimizdek duet qo'shiqni ijro etasizlar, biz esa unga baho beramiz muxlislardan birgalikda. Marhamat. Marhamat. Gul sochar yel bolar osar ravonam keldim. Gul sochar yel bolar osar Oh,
yaşayınlar. Yaşayınlar. Çok teşekkür ederiz. İcadi hamkarlığınız bar davam bolsun. Yana mana shunday chiroyli duetlar kutib qolamiz. Muxlislar qatorida. Va albatta yana bir bora eslatib o'tamiz. Bugun mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon O'zbekiston Respublikasi prezident saylovlari bo'lib o'tadi. Sizlar ham studiyadan to'g'ri, demak, saylov uchastkasiga borasizlar va o'zlaringiz tanlagan nomzodga ovoz berasizlar. Albatta. Tongi tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Yurtdoshlarimizning barchalariga sog'lik salomatlik tilaymiz. San'atsevar xalqimiz doim bizni yaxshi ijrolarimizni kuzatib yurishlarini va bugungi siyosiy jarayonda oilaviy chiqib ishtirok etishlarini va kelajaklari uchun munosib nomzodga ovoz berishlarini so'rab qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Demak, aziz muxlislar, biz jonli efirdamiz. Bizni ko'rishda davom eting. 2-soatda ham birga bo'lamiz. Salomat bo'ling.